joriy yil 1-avgustdan boshlab O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari Ichki ishlar vazirining buyrug'iga asosan tasdiqlangan shakldagi yangi namunadagi ko'krak nishon belgisi bilan xizmat olib boradi. Ko'krak nishon belgisi oltin rangli, qalqon ko'rinishida, alyuminiy metaldan tayyorlangan bo'lib, asos Ichki ishlar vazirligi emblemasi, hududiy kod va raqamlardan tashkil topgan. Ko'krak nishonning markaziga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining emblemasi joylashtirilgan. Emblemaning yuqori qismida yarim doira shaklida O'zbekiston Respublikasi va pastki qismida Ichki ishlar vazirligi yozuvlari yozilgan. Eng yuqori qismida 8 qirrali yulduz, yarim oy va 5 qirrali yulduz joylashtirilgan bo'lib, uning ostida Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati so'zlari yozilgan. Pastki qismida joylashgan ko'krak nishon belgisining kodi 2 xonali harf va 4 xonali raqamdan iborat.